rus matbuoti o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyevning moskvaga safari kutilayotgani haqida xabar qildi tafsilotlar bilan barno anvar rossiya prezidenti matbuot kotibi dдмитriy peskov извести nashriga putin va mirziyoyev uchrashuvi yaqin ikki uch oy ichida amalga oshajagi haqida bildirdi peskovga ko'ra bu uchrashuvda muhokama qilinishi kutilayotgan muhim masalalardan biri o'zbekistonda yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini rossiyaga yetkazib berish va rossiya neftiga bo'lgan bojni bekor qilishdir muhokama qilinishi kutilayotgan yana bir muhim masala harbiy texnik hamkorlik masalasidir nashrning o'zbekiston rahbariyatidagi yuqori lavozimli manbasi so'zlariga tayangan holda xabar qilishicha bo'lajak muzokaralarda energetika qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksporti harbiy texnik hamkorlik va migratsion siyosat masalalarining ko'rib chiqilishi kutilmoqda o'zbekistondan bo'lgan muhojirlar haqidagi masala ham bu uchrashuvda muhokama etiladi deya iqtibos keltiradi izvestiya nashri o'zbekiston hukumatidagi manbasidan ikki ming o'n oltinchi yil noyabrda rossiya va o'zbekiston mudofaa vazirlari harbiy texnik hamkorlikni rivojlantirish haqida shartnoma imzolaganida o'zbekiston mudofaa vaziri qobul berdiyev moskvaga qilgan safari chog'ida o'z mamlakati qurolli kuchlar modernizatsiyasi dasturini amalga oshirishda rossiyaning zamonaviy qurol aslahalariga umid bog'layotganini bildirgan jumladan izvestiya nashri strategiya va texnologiyalar analizi markazi rahbari ruslan puxovdan shunday iqtibos keltiradi o'zbekiston qurolli kuchlari yoki boshqa kuch ishlatar idoralarga shu kunda terrorchilarga qarshi kurashda qo'llanishi mumkin bo'lgan qurol aslahalar kerak bular vertolyotlar quruqlikda yuradigan texnika va o'qotar qurollardir deydi ruslan puxov tahlilchilar putin va mirziyoyevning bo'lajak muzokarasi ikki mamlakat hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga xizmat qilishini qayd etmoqda ammo markaziy osiyo masalalari bo'yicha rossiyalik tahlilchi arkadiy dubnov putin va mirziyoyev uchrashuvi o'zbekiston tashqi siyosiy doktrinasida islom karimov davridagidan farqli o'laroq jiddiy o'zgarish bo'layotganidan dalolat emas deb hisoblaydi то что объявлено о скором визите где то весной мирзиеева в москву вовсе не свидетельство того что o'zbekiston mirziyoyevning bahorda moskvaga tashrif buyurishi o'zbekistonning rossiya bilan yaqinlashib mutlaqo yangi ittifoq tuzishidan darak bermaydi e'tibor bergan bo'lsangiz bu haqidagi xabarda o'zbekistonni qiziqtirayotgan konkret iqtisodiy masalalar haqida so'z bormoqda u yerda hatto tashqi siyosiy muammolar haqida ham mutlaqo hech ma'lumot yo'q deydi tahlilchi arkadiy dubnov ozodlik bilan suhbatda putin va mirziyoyev ikki ming o'n oltinchi yil sentyabrda uchrashgan o'shanda rossiya prezidenti xitoydan moskvaga qaytayotganida samarqandga qo'nib o'tib birinchi prezident islom karimov qabriga gul qo'ygan edi o'sha uchrashuv chog'ida har ikki siyosatchi o'zbekiston va rossiya tig'iz hamkorligni davom ettirish haqida so'z yuritgan mirziyoyev prezident sifatida hali hech bir xorijiy o'lkaga safar qilganicha yo'q safar